Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana xudo xolasa keyingi zakazlarimizni ham uстановка qildik bu yerga. Bugun 26-mart. Asakaga Marka 100 degan joyga o'rnatdik. Ikki teshik, ikkita rom. Ko'rishinglar mumkin. Cho'kko svetda. Lola fason o'rtasi oynalik. Romlarimiz 1.30 ga 1.60lik, eshiklar 1.10 ga 2.30lik. Mana qisib olmaslik uchun qo'yib qo'yildi. Ochilib yopilishlari ham behijolat. Zamonlari ham original zo'ridan. Rezinkalari bilan. Tarafda ham mana shu razmer bir xil ekan ham. Kimga kerak bo'lsa nomerlarimiz 99 439 96 90 bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Xudo xolasa xizmatdamiz. Har xil dizaynda, har xil fasonda, har xil ranglarida xudo xolasa aytilgandek qilib, xudo xolasa qilib kelib o'rnatib beramiz. Bularimiz 08 kanaldan bo'lgan. Kvadrati 700 ming so'mdan kelib uстановка qilib berdik mana xudo xolasa.